Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Kanalimizning rivoji uchun like bosishingiz, kommentariya yozishingiz hamda podpisatsiya etishingiz juda muhimdir. Oldindan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Demak, boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi video darsligimizda yangi mavzu hamda yangi so'zlar bilan tanishamiz. Yangi so'zlarimiz: so'ngam, ism, sesuril hada yoki sesu hada, yunmoq, alda, bilmoq. Molda, uzoq, kilda, uzun, cho'lda, mudramoq, uyqusiramoq, tilda, ko'tarmoq, nenyon, kelasi yil, sonhi, sonhi, mogyo gul hada yoki mogyo kada, cho'milmoq, shiksaril hada yoki shiksa hada, yemoq, ovqat qabul qilmoq, ta, hamma, bari, kidami, keyin, ilgi, kundalik, chukta, o'lmoq, chopta, tor, kron, shunaqa, piryohada, kerak, zarur, shilta, yoqimsiz, tongni, tuman, ajumoni, xola, tashikent, tashkent, shini, shahar chegarasi, shahar, markaz, chongnyujang, bekat, poso chongnyujang, avtobus bekati, chota, yoqimli, yoqadi, shilta, yoqimsiz, yoqmaydi. Agi, chaqaloq, falda, sotmoq. Bugungi sizlar bilan tanishmoqchi bo'lgan yangi mavzumiz real pulguchik. Real harfiga tegishli noto'g'ri fe'llar. Shunday fe'llar bo'ladiki, ana shu fe'llarning o'zagi real harfi bilan tugaydi. Ko'rib turganingizdek, mana shu fe'llarning o'zagi real harfi bilan tugamoqda. Bugungi sizlar bilan tanishadigan mavzumiz mana shu fe'l o'zagining oxiridagi real harfi bilan tanishish bo'ladi. Fe'l o'zagining oxiridagi real harfi ikki bosqichga uchraydi. Birinchi bosqich. Real harfi bilan i yoki s harfi uchrashadigan bo'lsa, i yoki s harfi tushib qoladi. Misol tariqasida bizga salda fe'li berilgan. Salda fe'lining o'zagi sal, unga biz hurmat ma'nosini bildiruvchi simlida qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, real harfi bilan s harfi uchrashayotgandek bo'lyapti. Birinchi bosqich qoidasida aytilyaptiki, real harfi bilan s harfi uchrashadigan bo'lsa, s harfi tushib qoladi deyilyapti. Qoidaga muvofiq s harfini tushib qoldiramiz. Bizda buning natijasida mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. Bu ko'rinish ikkinchi bosqichga ham uchraydi. Ikkinchi bosqich bilan tanishdan oldin yana bir misol bilan tanishib olsak. Mandilda fe'lim. Mandilda fe'lining o'zagi mandil. Ko'rib turganingizdek, bu fe'lning o'zagi real harfi bilan tugamoqda. Mana shu fe'l o'zagiga buyruqga qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, ya'ni shipshu qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, real harfi bilan i harfi uchrashayotgandek bo'lyapti. Birinchi bosqich qoidasi bo'yicha real harfi bilan i harfi uchrashadigan bo'lsa, i harfi tushib qoladi. Qoidaga muvofiq i harfini tushib qoldiramiz. Natijada bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. Bu ko'rinish ham ikkinchi bosqichga uchraydi. Keling, ikkinchi bosqich bilan tanishib o'tamiz. Ikkinchi bosqich. Real harfi bilan nin, pip, shiot harfi uchrashadigan bo'lsa, real harfi tushib qoladi. Biz sizlar bilan salda fe'li bilan tanishdik. Salda fe'lining o'zagi real harfi bilan tugayapti. Unga hurmat ma'nosini bildiruvchi simlida qo'shimchasini qo'shgan edik. Real harfi bilan s harfi uchrashdi. Buning natijasida, ya'ni birinchi bosqich qoidasi bo'yicha s harfi tushib qoldirildi. Buning natijasida bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'lgan edi. Endi esa e'tibor bering. Real harfi bilan pip harfi uchrashyapti. Ikkinchi bosqich qoidasida aytilyaptiki, agarda real harfi bilan pip harfi uchrashadigan bo'lsa, real harfi tushib qoladi deyilyapti. Demak, qoidaga muvofiq real harfini tushib qoldiramiz. Buning natijasida bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. Mana shu ko'rinishni bir-biriga qo'shadigan bo'lsak,
Ya'ni sa o'zagi bilan mnida qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. Demak, agarda siz salda fe'l o'zagiga simnida qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsangiz, mana bunday ko'rinish hosil bo'lar ekan. Mandilda fe'li. Mandilda fe'lining o'zagi ko'rib turibmizki, ril harfi bilan tugamoqda. Biz unga buyruq gap qo'shimchasini qo'shgan edik. Buning natijasida ril harfi bilan i harfi uchrashdi. Birinchi bosqich qoidasi bo'yicha ril harfi bilan i harfi uchrashgan edi, i harfi tushib qoladigan bo'ldi. Va buning natijasida bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'ldi. Endi esa e'tibor bering, bu yerda ril harfi bilan shiyot harfi uchrashib qolyapti. Ikkinchi bosqich qoidasida aytilyaptiki, agarda ril harfi bilan shiyot harfi uchrashadigan bo'lsa, ril harfi tushib qoladi deyilyapti. Demak, qoidaga muvofiq amal qiladigan bo'lsak, bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'lyapti. Mandi o'zagiga shipshiyo qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, mandi shipshiyo ko'rinish hosil bo'lar ekan. Demak, agarda biz mandilda fe'l o'zagiga shipshiyo qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'lar ekan. Bizga jadval berilgan ekan, tanishamiz. Demak, birinchi fe'limiz palda. Palda fe'liga nida qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, bizda mana bunday ko'rinish hosil bo'lar ekan. Ya'ni bu yerda pip harfi bilan real harfi uchrashganligi uchun real harfi tushib qoladi dedik. Buning natijasida mana bunday ko'rinish hosil bo'lar ekan. Pamnida. Bu yerda ham real harfi bilan, mana bu yerda real harfi bo'lishi kerak edi. Real harfi bilan shiyot harfi uchrashganligi uchun real harfi tushib qoladi degan edik. Buning natijasida mana bunday ko'rinish hosil bo'lar ekan. Pashib shiyo. Ko'rib turganingizdek, qoidaga muvofiq nin harfi bilan real harfi uchrashgan edi, real harfi tushib qoldi. Panin kengi. Bu yerda esa hech narsa tushib qolmas ekan, demak parayo. Bu yerda ham hech narsa tushib qolmas ekan, ko qo'shimchasini uchrashadigan bo'lsa, hammasi oddiy holatda bo'lar ekan, demak paligo. Hammasini o'qib o'tirmayman, o'zingiz o'qib olishingiz mumkin. Bu yerda qaysi qo'shimchaga qo'shilgan vaqtda, ya'ni o'zagi real harfi bilan tugovchi fe'llarga mana shu qo'shimchalar qo'shilgan vaqtda qanday o'zgarishlarga uchraydi, mana shu haqida bizga ma'lumot berilgan ekan. Marhamat, o'zingiz tanishib olishingiz mumkin. Men shunchaki fe'llarni o'qib chiqaman. Palda, salda, moylda, mandilda, alda, moylda, talda. Misol tariqasida bizga gaplar berilgan ekan, tanishamiz. Birinchi gapimiz: Chibeso hakkyokkaji mumnika, uydan maktabgacha uzoqmi? Bizda moylda fe'li bor edi, mana bu yerda real harfi bo'lishi kerak edi. Lekin qoidaga muvofiq real harfi tushib qoldi. Ya'ni bu yerda patchim bo'lganligi uchun, ya'ni real bo'ladigan bo'lsa, demak patchimda real harfi keldi. Real harfi bo'ladigan bo'lsa, biz simnika qo'shimchasini qo'shishimiz kerak bo'ldi. S bilan real harfi uchrashgancha S harfi tushib qoladigan bo'ldi. Buning natijasida real harfi bilan pip harfi uchrashgandek bo'lib qoldi. Real harfi bilan pip harfi uchrasa, biz bilamizki, real harfi tushib qoladi. Va mana shu ikki bosqichdan keyingi ko'rinish mumnika ko'rinishiga kelgan ekan. Keyingi gapimiz: Odeso samnika, qayerda yashaysiz? Bu yerda salda fe'li bor edi. Bu yerda salda fe'liga, demak, simnika qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, samnika ko'rinishiga ega bo'lar ekan. Keyingi gapimiz: I saramul amnika, bu odamni bilasizmi? Bu yerda alda fe'li bor edi. Alda fe'liga simnika qo'shimchasi qo'shadigan bo'lsangiz, mana shunday holatga kelar ekan. Ibunun pangal chalmandim nida, bu odam nonni yaxshi pishiradi.
Demak, bu yerda mandalda fe'l bor edi. Buga bu mandalda fe'l o'zagiga simlida qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, mana shunday ko'rinishga ega bo'lar ekan. Endi esa aytib o'tilgan ma'lumotlarga xulosa kiritsak, demak, bugun sizlar bilan real pulguyuchik, real harfiga tegishli noto'g'ri fe'llar bilan tanishdik. Fe'l o'zagining oxiridagi real harfi ikki bosqichga uchrar ekan. Birinchi bosqich real harfi bilan i yoki s harfi uchrashadigan bo'lsa, i yoki s harfi tushib qoladi. Ikkinchi bosqich real harfi bilan nin yoki p yoki shyot harfi uchrashadigan bo'lsa, real harfi tushib qolar ekan. Mavzuga e'tibor beradigan bo'lsak, real pulguyuchik real harfiga tegishli noto'g'ri fe'llar. Nima uchun real harfiga tegishli noto'g'ri fe'llar deyilyapti? Chunki biz bilamizki, agarda masalan salda fe'lni oladigan bo'lsak, salda fe'liga simnida qo'shimchasini qo'shadigan bo'lsak, salsimnida deb o'qishimiz kerak edi o'zi aslida. Salsimnida deb o'qishimiz kerak edi. O'qish qoidasi bo'yicha salsimnida deb o'qishimiz kerak edi. Lekin mana shu real fe'l o'zagining oxirida patchimda keladigan bo'lsa, mana shunday o'zgarishga uchrar ekan. Shuning uchun ham real harfiga tegishli noto'g'ri fe'llar, ya'ni aslida to'g'ri o'qilishi, mana bu to'g'ri o'qilishi salsimnida bo'lsa, mana bu ko'rinishning to'g'ri o'qilishi salsimnida bo'lsa, mana bu real harfi tushib qolganligi uchun yoki s harfi tushib qolganligi uchun aynan mana shu noto'g'ri fe'llar deb aytilyapti. Ya'ni qoida bo'yicha o'qilmay, qoidadan tashqari holatga uchraganligi uchun shuning uchun noto'g'ri fe'llar deyilyapti. Bugungi sizlar bilan tanishmoqchi bo'lgan yangi ma'lumotlarimiz hamda yangi so'zlarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi video darsliklarimizda uchrashguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.